she'rda sizlar bilan nikoh ko'rganimdan nihoyatda xursandman, chunki bu yurtda xalqini juda yaxshi bilaman, bularga juda ko'p o'zlashganman. Bular ham madaniyatli, ham ma'naviyatli, ham islomdori bo'ladi. Bularning qo'lida doim kitob bo'ladi, bularning ko'nglida, yuragida she'riyat bo'ladi. Har bitta aytgan gapida mana shu kitobni misralari o'qib turadi. Shuni guvohi bo'laman. Hammalaringizga mana bugun chiroyli bir kitob taqdimoti, hamma kitobxonlar bilan uchrashuv bo'layotgan ekan. Mana shu Musa Nurmamatova bir necha yillar tuman hokimliklarida, viloyat hokimligida ishlagan, viloyat kengashi deputati bo'lgan, eng mashaqqatli, zararsiz yo'llarni bosib o'tgan, mana shu o'tirgan qizlarimizga shu Zimusa Sobirovaning yo'lini bersin deyman. Kelajakda hammalaringiz kitob o'qisangiz, kitobga mehr bersangiz, kitobni doim yoningizda olib yursangiz, ana shu yerda o'tirgan tabarruk insonlardek kelajakda poydevorini yaratib qo'yadigan inson bo'lib yetishlaringizni istab qolardim, hamda xuddi shunday bo'ladi degan niyatdaman. Hamma